Bir switch. Bucu alanına aittin mi? Bu iştildi mi? Bana bucu Yo alan. yo o o işlemadı. Lakin şundan bu cahaya. Sonuçta say hello yaratmış. Say hello çakırdı. Hello diye onu çıktı. Ha, endi ben bunu işletip kuramıyorum. Bana. Konsolga hello diye çıktı. Hazır konsolunu tekşire diyen bulsam konsolun fişleme çıkmıyor. Sebabı bize fonksiyonu elan kıldık, onu yazdık. Lekin onu hali işletmedik. Fonksiyon tayyor. Yazılgan holatda tayyor turibdi, lekin onu chaqirish kerak, onu ishlatish kerak. Demak, uni ishlatishimiz uchun demak nomini yozsak bo'ldi. Say hello nuqta yurgul. Funksiya yozildi va u chaqirildi. Endi bu ishlaydi. Tushundim. Endi biz oddiy funksiya yozdik. Oddiy funksiyamizda ben bunu çakırmazdım, bana elon kılınmazdan aldım, çakırışım mümkün. Ben bunu tepe yok çıkmayamam. En kızık tarafı şuna kadar. Bu JavaScript'te elon kılınmayanlarsa pasrohta görmezlik gerek. Lekin oddiy funksiyon şuna kadar hususiyeti var ki bunu elon kılmazdan durup çakırsak olaydı. Yani bu tepede mevcut. Berberem işliydi. Buna kadar işliydi mi? Ha işliydi işliydi. Hazır fonksiyon tepede ki. Doğru, bu şuna kadar hususiyeti var. Bu adli fonksiyonda şuna kadar hususiyeti var. Function expression dediğinler sabah JavaScript'te, arrow function dediğinler sabah bunlar bu görünüşte işlemiyor. Hazır bunların hem kuramız bir. Bana say hello dediğim fonksiyonu demek çağırıp işletip gördük. Endi argument düşüncesi ve parametre düşüncesi gibi toktalamız. Ben bunu yaxşı pas o zaman. Kendim kursun. Demek say hello. Demek argument düşüncesi gibi toktalamız. Argument ve parametre. Misol uchun men mana bu joyga name deydigan parametr berib yuborishim mumkin. İsim. Bu parametrga demek men mana bu joydan murojaat qilaman. Hello, virgül, probel, plus isim, name. Endi bu isimga biz nima dedik? Parametre dedik. Hozir men sichqonchani üstüge olib kelsam, bu hozir nima chiqarmadi. Mana bu joyga endi say hello ga bize isimge nima borib tushishini aytib qo'yamiz. Ben mesela aytaman isimge Olga. Mana o'zi podskazka bilan chiqardi, ya'ni name mana bu joyda chiqadi. Yoki men bunu bu joyga aytayim deydigan bo'lsam ve mana bu joyga item bo'lib chiqadi mana. O'zi web store'ni o'zi chiqaradi bu narsani. Bu narsa qo'lda yozilmaydi. Yozilmaydi o'zi umuman. Demek name deb yozdim. Ve name'ga pastda Olga'ni berib yubordim. Endi bu joyda Hello Olga deydigan yozuv chiqadi. Python'da ham shunaqa. Python'da ham shunaqa. Ha. Sasta ko'rganingiz, Sasta ham shunaqa edi. Sasta Mixillarda shunaqa qilardik. Keyin bu narsani adashtirmaslik kerak. Demek tepadagi funksiya e'lon qilinganda ichkariga yozilgan narsa bu parametr. Parametre. Pastda funksiya chaqirilgandan keyin kaos ichida unga mos berib yuboriladigan narsa bu argument hisoblanadi. Bu argument pastdagisi. Bunisi parametr. Parametr va argumentlar soni cheklangan emas. Misol uchun bu yerga men age deydigan bo'lsam, ya'ni yoshi
Bu joydan demek bektik yordamida yozganimiz ma'qul ekan. Men bektik ochaman bitta. Mana bektik buni ichiga buni olib kiraman va plusni olib tashlasam ham bo'ladi. Dollar naqa belgi. Keyin you are demak dollar age years old. Siz shuncha yoshga qarasiz. Va Olga'dan keyin men qiymat berib yuboraman, misol uchun 34. Endi tekshiradigan bo'lsa, mana hello Olga, you are 34 years old. Mana shunaqa yozib chiqadi. Demak, funksiya e'lon qilinganda unga beriladigan parametrlar soni cheklangan emas. İxtiyoriy sondagi parametr berib yuborishimiz mumkin ekan. Endi savol tug'iladi. SAS'da bize ko'rgan edik, ya'ni tabiiy qiymat berib ketishni, ya'ni parametrga, misol uchun pastda chaqirganda, misol uchun dasturchini esidan chiqib qolib ketsa, xatolik yuzaga kelib turib, dasturchini asabiga o'ynamaslik uchun unga bize tabiiy qiymatdan berib ketishimiz mumkin edi. Bu narsa JavaScriptda ham bor. Men name'iga misol uchun yozib ketishim mumkin. Nima deb yozib ketaman? Misol uchun John deb yozib ketaman. John deb yozib ketadigan bo'lsam va men buni o'chiraman. Endi bu name ni qabul qilib qoldi. Xo'sh, hozir qanaqa holat sodir bo'ldi? Hello 34, you are undefined years old. Demak, men buni bermasam nima bo'ladi? Yani, hello John, you are undefined years old. John kabul kılındı, lakin age'ini topolmayapti. Endi men pastga age deyman. Xo'sh. Birinchisiga bunda qanday qilamiz? Age. Yoki birinchisiga virguldan keyin yozib ketamizmi? Name. Name'ga Olga age 32 desek, hozir Olga qabul qilinadi chunki pastda chaqirilgan narsa. Demak, age bermay ketsak nima bo'ladi? Age'ni bermay ketsak, mana bu joyda demak berib ketamiz. Age'imiz 23. Hello Olga, you are 23 years old. Demak, shunaqa ko'rinishda tabiiy qiymatini parametrga berib ketsak ham bo'ladi. Xo'sh, endi function expression deydigan narsa. Demak, bu oddiy funksiyamiz bo'ladigan bo'lsa, endi function expression yordamida yozilgan funksiyani bitta o'zgaruvchiga tenglashtirib qo'yishimiz mumkin ekan. Men masalan yozaman const say hello deb yozaman va tengdan keyin bu tarafga anonim funksiya yozaman. Ya'ni anonim deganimiz funksiyani o'zini nomi yo'q. Shunchaki u funksiya. Nom unga mana bu joyda beriladi. Bu qiladigan ish boshqa birorta o'zgaruvchiga o'zlashtirib olinadi. Men mana yozdim say hello function mana bu joyga demak console.log hello deymiz. Va bu funksiyani chaqirishimiz uchun say hello deb yozib qo'yamiz. Men tekshiraman, natija bir xil. Lekin oddiy funksiyadan anonim function expressionni farqi shundaki, bu joyda mana bu funksiya e'lon qilinishidan oldin uni ishlatib bo'lmaydi. Xatolik qabul qilamiz hozir mana. Uncaught reference error can't access say hello before initialization. 8-qatorda deyapti, xatolik bor. Mana say hello. Demak, mana shunaqa ko'rinishda ishlata olmaymiz.
argumentlarga keladigan bo'lsak, argument va parametr bu yerda ham xuddi shunaqa. Masalan, mana bu joyga name deb berib yuboradigan bo'lsam, pastdan unga buni chaqirgan vaqtim name'iga, misol uchun John deb berib yuborishim mumkin. Hazır. Mana e. Hemen bu yerda yozmoqman. Plus name. Hello John. Ana mana shunaqa ko'rinishda bu function expressionimizni ishlatsak bo'ladi. Demak, buni yozilishi function expression. Bu tarjimasini bilmayman. Function expression deyiladi. Demak, bu holatni ham ko'rdik. Endi dasturchi xalqi sal yalqovroq xalq bo'ladi, shuning uchun ham mana masalan, mana bu ko'rinishda yozish sal uzunlik qilgan, shu ham ko'plik qiladi. Uni ham qisqartirib, boshqa funksiya ko'rinishini, ya'ni ECMAScript 6 da kiritilgan bu ko'rinish, ya'ni arrow function. Bu qanday yoziladi? Arrow function. Ya'ni strelichni funksiya deyiladi. Ok o'zbekchasi okli. Kamon okiga arrow deydi ekan ingliz tilida. Okli funksiya. Bu qanaqa yoziladi desa, mana shu narsa, xuddi mana bu narsa. Faqat funksiya olib tashlanadi, funksiya so'zi. Keyin mana bu joydan strelka yoziladi. Mana hozir ko'ramiz. Const say hello teng funksiya so'zining o'rniga, mana shu funksiya so'zining o'rniga, demak, men bitta qavs ochaman. Bitta qavs ochdim. Va men bu joyga mana bunaqa ko'rinishda strelka qo'yaman mana. Bitta teng belgisi va bitta katta belgisini qo'yib, keyin figurni skobka ochamiz. Konsolga demak hello deb yozaman. Bu ishlash uchun demak say hello deyman. Ko'radigan bo'lsak, natija bir xil. Faqat buni ham demak tepada chaqira olmaymiz. Mana xatolik qabul qilamiz. Tepada chaqira olmaymiz ekan. Say hello dedik. Argument va parametrlar tushunchasi ham xuddi shunaqa bir xil. Faqat arrow functionda qulaylik tarafi borki, misol uchun men mana bu joyga faqat bitta dona parametr beradigan bo'lsam, mana masalan, faqat name deydigan parametr beradigan bo'lsam, uni kaussiz yozib keta olaman. Ana shu taraflarda plus joylari bor. Mana kaussiz yozdim va mana bu joyda, demak, plus qo'yib name deymiz. Va buni chaqirganda say hello name'ga John. Mana. Agarda biz aytdik, faqatgina bitta bo'lsa parametrlarimiz soni biza qavssiz yoza olamiz. Lekin parametrlar berilmasa yoki bo'lmasam 2 ta yoki undan ortiq bo'ladigan bo'lsa qavs qo'yiladi. Misol uchun item deymiz yoki index deydigan parametrlar berib ketamiz. Bu narsalar agar 2 tadan oshadigan bo'lsa, 2 ta bo'ladigan bo'lsa unda qavs qo'yiladi. Mana shu narsa function arrow function deyiladi. Ya'ni okli funksiya, strelichni funksiya. Mana bu aynan mana shu narsa uchun shunaqa nom qo'yilgan ekan. Arrow function. Xo'sh. Keyingi narsamiz, mana bu narsani tozalab tashlayman. Funksiyani yozaman. Function say hello. Demak, console.log. Demak, I can say. Endi ichkarida
Bittalik açalımız. I can say hello. Ben ne maklamam? Konsolga bana şu function say hello'nı çıkaramam. Konsolga say hello'nı fakat kaossuz görünüşte çıkaramız. Ben hazır. Say hello'nı bize kaos plan işletkenimize onu çakırıp koyuyen hesaplanamız. Kaossuz işletsek ne olur? Kaossuz işletediyen bulsam bu fonksiyonunu kanda yazılganını görüşün mümkün. Bu kaossuz yazılgan variant. Endi kaos bilan yazılganda nima bo'ladi? Buni ham sinab ko'ramiz. Mana I can say hello dedi. O'zini mana bu ichidagi narsasi ishlaydi. Keyin mana bu joyga undefined degan narsa chiqib qoladi. Hozir buni ham sababini ko'ramiz. Nimaga aynan undefined? Undan oldin bu undefined nimaligini ko'rishdan oldin bitta amaliy mashq qilamiz. Foydalanuvchini ismini va yoshini 3 marta so'raydi, ketma-ket, keyin uni massivga yozib qo'yadigan funksiya yasab ko'ramiz. Keyin uni konsolga chiqaramiz. Men demak, funksiya yarataman. Bu funksiyam o'q funksiya bo'lsa, error function bo'lsa, conf add user. Ya'ni foydalanuvchi qo'shuvchi deydigan bitta demak funksiya yarataman. Undan oldin teparroqda men demak const user info deb qo'yaman. User info bo'lsin, foydalanuvchilar ma'lumoti bo'lsin va men bu o'zgaruvchini pustoy massivga tenglashtirib qo'yaman. User info dedim va uni pustoy massiv qilib qo'ydim. Pastda endi demak funksiyani ichida nima qilamiz? Let açaman, yani o'zgaruvchi yoki const açsam ham bo'ladi. Undan oldin for siklini açamiz. For siklini açaman. Let i barobar 0 dan i kichik. Bu 3 marta so'rasin. Keyin qadami bittadan bo'lsin. Keyin nima qiladi? Let yoki const orqali bersak ham bo'ladi. Const demak name username deymiz. Userni name va men buni prompt orqali kiritib olaman. Prompt enter your name. Enter your name virgül keyin uni yosh kiritiladi. Yoshi buni ham prompt orqali so'rab olamiz. Prompt demak enter your age. Enter your age. Promptda ikkinchi parametr berib ketar edik. Bu Internet Explorer uchun albatta. İkinci parametreye pustoy straka yazıp ketkenimiz makul bo'ladi. İkide özgür uç özleştirip aldım. Endi men nima qilaman? Const const new user dedigen demek bitta obyekt yaratib olaman ve obyektimga name'iga username'ni özleştiraman. Username virgül age'iga age'ni o'zlashtiraman. Yangi obyekt yaratib oldim. Endi har safar push qilib uni joylab qo'yamiz. User info ga, users info ga nuqta push qilib new userni joylayman. New user mana shuni joyladim. Va oxirida funksiyamiz ishlab bo'lib konsolga
konsolga users infoni chiqarsin. Users infoni chiqarsin. Endi men nima qilaman? Funksiyani chaqiraman faqat shunchaki. Add user. İşletip ko'ramiz. F5. Enter your name. Your age. Enter your name. Enter your age. Your name. Mana promptlar orqali biz qabul qilgan ma'lumotimizni mana bunaqa ko'rinishda massivga joyladik va mana konsolga chiqarildi. Name Og'abek age 21 mana shunaqa ko'rinishda. Xo'sh. Endi HTML ga o'tib, men bitta button yasayman. Button shunchaki tugma. Shunchaki tugma. Yoki salomlashadigan tugma deb qo'yaylik. Salomlashadigan tugmacha. Endi biz nima qilamiz? Buni on klikiga men funksiya yozaman. On klik, ya'ni bosilganda mana shu tugmacha bosilganda degani on klik. Bitta klik qilinganda funksiya ishlasin, ya'ni salomlashadigan say hello degan funksiya yozamiz va o'sha narsa ishlaydigan qilamiz shu narsani. Demak, men bu narsalarni o'chirib tashlayman. Va biz function yozamiz. Oddiy ko'rinishda yozsak ham bo'ladi. Say hello. Say hello deb yozdim. Bu nima qiladi? Ismini so'rab oladi. Const name. Prompt orqali enter your name. Va virguldan keyin pustoy satr qoldirib ketamiz. İsimni so'rab oldi. Endi isimga narsa qabul qildi va bizga alertda demak hello demak name deydigan bo'ladi. Faqat bu endi nima qiladi? Tugmacha bosilsa ishlaydi faqat. O'zini o'zi ishlab ketmaydi. Tugmacha bosilganda chaqiriladi. Hozir mana o'zini o'zi ishlamayapti. Men tugmachani bosishim bilan mana funksiyamiz ishga tushadi. Endi enter your name deyman. Ya, bu joyga men o'zim ismini kiritaman. Mana keyin salomlashadi bizlar bilan. Shunaqa qilib, demak, funksiyani qanaqadir hodisa sodir bo'lganda ishlaydigan qilib qo'yishimiz ham mumkin. O'zini o'zi ishlab ketmaydi. Yoki buni set interval, set time out degan narsalar bor. U qiyinroq narsa. Qanaqadir vaqt oralig'ida yoki qanaqadir vaqtdan keyin ishlaydigan qilishimiz mumkin. Endi boyagi undefined masalasiga to'xtaladigan bo'lsam. Men masalan buni xo'p. Demak, men yozaman. Const pow, ya'ni daraja. Darajaga biz ikkita qiymat beramiz. A va B qiymatlarini beramiz. Mana A va B qiymatlarini berdim. Buni error function ko'rinishida yozaman. Uchinchi o'zgaruvchini yaratamiz. Let C teng A plus B, ya'ni yig'indini hisoblaydigan dastur bo'ladi bu. Endi men pastga po'ni chaqiraman mana. Po deyman. Po a ga 3 beraman, b ga 5 beraman. Hozir men nima qildim? Funksiyani e'lon qildim.
Onun içinden kanday emeller becerilmiş gerekliğini ayettim. Ve ben po dedim. Onu çakırdım. Şimdi po bulmasın, bu sun bulsun. Sun. Bu yan su, sun bulsun. Şimdi bize neticeni göremez. Hazırına F5'ini bastım. Bana neticede hiç nerse yok. Çünkü biz nima qildik? Yo, yaxshi. Mana bunaqa ko'rinish qilamiz. Demak, men yangi o'zgaruvchi yarataman. Const. Hozir bir daq. Alo, ovozim eshitilyaptimi yaxshi? Eshitilyapti. New variable deb yozaman va bunga sumni tenglab qo'yaman mana bunaqa ko'rinishda. Mana sum deb funksiyadan chiqadigan natijani bunga tenglab qo'ydim. Endi men nima qilaman? Console log. Demek console log new var. Yangi o'zgaruvchi deb endi console'ni nimaga chiqarib ko'ramiz? Mana undefined chiqadi. Chunki men nima qildim? Funksiyani e'lon qildim. U ichidan nima ishlash kerakligini aytdim. Keyin funksiyani bitta o'zgaruvchiga o'zlashtirdim. Funksiya natijasini. Lekin funksiya bu yerda hech narsa qaytarmayapti. Java'da shu narsa void, ya'ni hech narsa qaytarmaydigan funksiya. Agar Java'da ishlab ko'rgan bo'lsangiz, bunda demak void yoki boshqa narsa deb yozilmaydi, shunchaki mana o'zi hech narsa qaytarmaydi. Bu narsani to'g'rilash uchun return deydigan narsa ishlatiladi. Ya'ni nimani qaytarsin bu? Sini qaytarsin. Natijada bu nima qiladi? A va B ni hisoblaydi, qo'shadi, S ga tenglaydi va S bo'lib natija qaytariladi, ya'ni sumga natija shu qaytariladi. Natijada new var s'ga teng bo'ladi va natija hozir 8 chiqishi kerak. Ana. Misol uchun buni bitta misolda ko'rishimiz mumkin. Masalan, const matematika deydigan bitta obyekt yaratamiz. Mathematics. Mathematics degan obyekt yaratib, unga men daraja deydigan bitta metod qilaman. Pov. Povda nima bo'ladi? Povga men funksiya yozaman. Funksiyaga a va b qiymatlar berilgan bo'ladi. Bu nima qiladi? Bizaga qaytaradi, return qilib, a ni birinchi darajasini qaytaradi. Xo'sh, hozir yulduzcha qani return qilib ana birinchi darajasini qaytaradi. Endi men nima qilaman? Yangi o'zgaruvchi yarataman. Const number deydigan o'zgaruvchi yaratib, bunga mana shu mathematics dan pow metodini chaqiraman, ya'ni daraja va ichkariga 2 deb yozaman. Mana va konsolga yoki alertga men namni chiqaraman. Natijada u nima qiladi? 2 ni ikkinchisini hisoblab namga o'zlashtiradi va alertga chiqaradi. 4 chiqdi mana alertda. Okay. Xo'sh. Endi bu narsani ko'rdik, salomlashishni ko'rdik. Endi hodisalarga to'xtalamiz. JavaScriptda events, ya'ni
Sabitya deydi Rusçada, Urdu Özbekçesi hodisalar. O'sha narsani ko'ramiz. Demak, bu qanday yoziladi? Events. Bu hodisalar. Hodisalar nima degani? Hodisa degani foydalanuvchi sahifadagi qiladigan harakatlarni JavaScript kuzatib turadi. Misol uchun u biron tugmani bosishi mumkin, biron tugmani ustiga sichqonchani hover qilishi mumkin, biror tugmani ustiga yoki biror elementni ustiga sichqonchani olib kirib, olib chiqib ketishi mumkin, yoki ikki marta bosishi mumkin, yoki kontekst menyuni chiqarishi mumkin. Ana shunaqa narsalar bu hodisa deyiladi. Hodisalardan eng soddasi bu on click. Demak, mana on click deb yozilgan, mana buttonga on click dedim. Mana hozir mana bu joyda split qilib birlashtiraman. Demak, mana on click. Biz say hello. Say hello emas, mana shu joyga event function, ya'ni hodisalar uchun funksiya deb nom beraman. Event function. Va men mana bu joydan funksiya yarataman. Ya'ni funksiyamni arrow function ko'rinishida yaratsam bo'ladi. Demak, event kichkina harf bilan bo'ladi. Event function teng mana bunaqa. Mana konsolga bu nima qiladi? Eventni chiqaradi. Eventni yozma holatda chiqaradi albatta. Event. Endi bu on click. Bu on click. Men buttonga stilim yozib olaman. Buttonimizga stilimiz qanaqa ko'rinishda bo'ladi? Width 300 piksel. Height 300 piksel deydigan bo'lsam. Buttonimiz semirib oldi. Bo'ldi, shunasi bo'ladi. Endi bu nima qiladi? Bosilganda, buttonga bosilganda mana shu yozuv konsolga chiqariladi, event yozuvi. Hozir men mana bosib ko'ramiz. Bosdim, mana event degan yozuv chiqdi. Bosib oldim faqat mana sichqonchani chap tarafini bosib oldim. Ana shunda bu ishlaydi. Mana bosib olish. Demak, click degani sichqoncha bosilib olinishi. Bu click. Endi buni on double click deydigani bor. Ya'ni on click emas, on click bitta bosib olinishi, on double click deydiganimiz bor. Bu ikki marta bosib olinishi mana. 1-2. 1-2. 1-2. Shunda ishlaydi faqat. Bir marta bosib olinsa ishlamaydi. Mana. Bir marta bosib olib qotsa ishlamaydi. 1-2, 2 marta bosish kerak. Bu on double click deydigan event, ya'ni hodisa. On click'ni ko'rdik. On double click'ni ko'rdik. Endi ko'radigan narsamiz bu on mouse enter deydigan narsani ko'ramiz. Ya'ni sichqoncha bilan elementni ustiga olib kirilsa, element sohasiga olib kirilsa. On mouse enter. Ana. Ya'ni sichqoncha shu sohaga kirdi. Hozir mana yaxshilab e'tibor qilamiz. Bu ichkariga kirsa bo'ldi, ishlaydi. Men bosmasam ham ishlaydi. 1. Ikkinchi kirishiga yana ishlaydi. 2. Uchinchisiga yana. 4, 5, 6, 7, 8. Shunaqa qilib ishlaydi bu.
on mouse enter ni ko'rdik. Endi on mouse hour deydigani bor. Mana. Ya'ni bu CSS dagi hover'ga o'xshab ketadi. Mana hover'ga o'xshab ketadi bu ham. Üstüge alıp gelingende. Hazır 10 mouse enter bilan 10 mouse hour'da nima farkı var? Yok, farkı yok. Farkı yok ha? Yok yok. Endi on mouse move deydigan narsa bor. Move degani bu ko'chmoq ingliz tilida. Harakatlanmoq. Ha, harakatlanmoq, ko'chmoq shunaqa ma'noda beradi. Demak, mana qarab turamiz, move desam bu ichkariga kirishi bilan boshlanadi mana. 2 marta ko'chibdi. 46 marta ko'chibdi joydan. 154 marta joydan ko'chibdi. 262 marta ko'chibdi. Mana hisoblab olsa ham bo'ladi shunaqa. Bu on mouse move. Ya'ni ko'chishi. Endi on mouse enter ni ko'rdik. Ya'ni sichqoncha shu sohaga kirsa ishlaydi. Bu on mouse leave bo'ladigan bo'lsa, o'sha sohadan chiqib ketganda ishlaydi. Mana kirdi. Chiqib ketsa ishlaydi mana. Bir marta kirdi. Keyin chiqib ketsa yana ishlaydi. On mouse leave. Leave bu tashlab ketmoq, jo'nab ketmoq degan ma'nosi bor. Leave tark etmoq. Mana on mouse leave. Endi on mouse down deyilgan shunaqa event bor, ya'ni sichqonchani bossak ishlaydi faqat. Sichqonchani bosilishi ishlaydi mana. Bosdim ishladi. Mana. Yana bosdim ishladi. Bosib olmasam ham ishlaydi. On click ham shunaqa edi. Yo yo, on clickda bosib olinsa ishlaydi. Bu bosilishi bilan ishlaydi. Ha, bo'ldi shuni. On mouse down demak, bosilsa ishlaydi ekan. Bir marta sichqoncha bilan bosilsa bo'ldi ishlaydi. U sichqoncha olinishi shart emas, baribir ishlaydi. Sichqoncha bosilib, keyin barmoqni sichqonchadan ko'tarayotgandagisi bu on mouse up. Mana sichqonchani bosdim. Olsam endi ishlaydi. Bosdim. Olsam yana ishlaydi. Bu on mouse up. Bosib turib boshqa joyda qo'yib yuborsa ishlamaydi. Bosib turib boshqa joyda qo'yib yuborsa? Yo'q, ishlamas ekan. Faqat o'zini ustida ishlayapti.
Endi mana bu joydan men input açaman bitta. Input uchun ham o'zini eventlari, hodisalari bor. Demak, men yozaman on deyman. On k press. On k press. Xo'sh, bu nima qiladi? On click kabi ishlaydi, demak, event function. Input ichiga hozir demak men 3 ni bosib oladigan bo'lsam mana ishlaydi bu. Hozir men on k press ni yozdimmi? On k press demak 3 dedim. Mana klaviatura bosib olinsa ishlaydi. Mana 3 mana basıp alıp durdum kolunu. Hop. Bu demek on k press. Şimdi on k down dedi yani var. On k down. Da demek input niçige basılsa bo'ldi ishlaydi. Mana. Basılsa bo'ldi. Basıp olinish shart emas bu. On k down. Bir marta basılsa bo'ldi ishlaydi. Endi on k up degani bor. Bu basıp turib qo'lni olinsa ishlaydi faqat. On k up. Mana masalan mouse D'ni bosib turaman, u ishlamaydi. Qo'limni olishim bilan ishlaydi. A'ni bosib turaman, ishlamaydi. Qo'limni olishim bilan ishlaydi. Demak mana D'ni bosib turdim, ana endi ishladi. Yoki Z'ni bosib turdim, ana endi ishladi. Bu on k up. Ya'ni klavishadan bosib qo'lni ko'tarilganda ishlaydigan funksiya bo'ladi. Keyin men boyagi buttonni orqaga qaytaraman. Bu button bo'ladi va bunga on context menu deb yozamiz. Type kerak emas. Button button for events button for events xo'sh kichraytirdim. Buni ham kichraytiraman. On context menu dedimmi men? Ha, on context menu dedim. Bu deganimiz sichqonchani o'ng tugmasi bosilsa ishlaydigan bo'ladi. Mana sichqonchaning o'ng tugmachasini bossam mana kontekstga chiqadi. Ha, chap tugmasini bossam ishlamaydi. O'ng tugmasini bossam ishlaydi mana. Alo. Alo. Ha, shuni mana shuni boshqatdan tushuntirib olasizmi? Menga telefon bo'lib qoldi. Ha. On context menu degani o'zi context menu o'zi tushunarli. Aha. Aha. Ana shu sichqonchaning o'ng tarafi bossa bu ishlaydi mana. Ha, bu bundan oldin nimani tushuntirdingiz? Hech narsani tushuntirmadim. On k down, on k up, on k press degan narsani. Mana inputni oxirida nimani tushuntirdingiz? Input. Ha, on k up degan narsa, ya'ni on k, ya'ni klavisha bosilib qo'lni tepaga ko'targandagi esa on k up bo'ladi. Ha, bo'ldi. Tushundim. Bo'ldi. Xo'sh, endi hozir keyingi darslarda o'tadigan narsani bitta aralashtirib bitta narsa qilamiz. Document. Document demak add event listener deyman. Yana bitta hodisani ko'ramiz hozir. Demak, bunga demak scroll qilinganda
Function yazamız. Yani ben onu hakik olmuşta. Yani error function olmuşta yazıladı. Console'ye event scroll'da bir o zaman. Event scroll. Bazı bu scroll buluşu üçün ben bana bu joydan boyagi button'ı yazıp tugma deyman bunga ve tugma deyman ve button'ga margin bottom yazaman. Margin bottom 1000 piksel bo'lsin. Çünkü scroll buluşu üçün sahifa scroll kılına alışı üçün balandlik kerak. Endi men sahifaga scroll qilaman. Natijada konsolga hozir yozib chiqish kerak. Mana. Tepaga pastga qilsam scroll bo'ladi mana. 100 ta scroll bo'ldi. Ana endi 147 ta. Mana. Demek on scroll deydigan varianti ham bor ekan. Scroll varianti. Xo'sh. Uni hozir document yozdingiz. Add event listener nima u? Bu keyingi dars o'tamiz hali. Ya'ni hodisaga quloq solib turadi. Event ya'ni hodisa dedik. Hodisaga listener, listen tinglamoq, listener tinglovchi hodisani tinglab turadigan qo'shib qo'yadi. Bu biz yaratmadık ya bunu anaqa JavaScript yaratilgan. Keyin u tekshiradi. Agar scroll qilinsa, keyin funksiya berib yuboriladi. Callback funksiya. Bo'l. Buni faqat scroll emas, boshqa narsada ham event event listener ishlatsa bo'ladi. Bo'ladi, bo'ladi. Click qilish mumkin misol uchun yoki click yoki on text menu shunaqa ko'rinishda ishlatsak. Bo'l uchun. Xo'sh. Endi endi massivlar bo'yicha iterator deydigan narsani ko'rib chiqamiz. Men massivlarni biror esga solib o'tamiz. Demak, men yozaman let fruits. Bo'lishi mumkin. Demak, massiv ichida apple olma banan keyin chia keyin apricot masalan bu o'rik keyin grape shunaqa mevalar ro'yxati bo'lishi mumkin. Endi nima qiladi? Men buni misol uchun konsolga bitta chiqarishim uchun demek sikldan faydalanışım mümkün. Yani for sikldan. For demen let i beraber 0 i küçükine fruits'ni uzunligi i'ni kadami bitta. Ben demek konsolga fruits'ni mana shu indeksinchi o'rinda turganini chiqarishim mumkin. Hozir men konsolni tekshiradigan bo'lsam, mana bunaqa ko'rinishda menda mevalar chiqdi. Buni logikasi tushunarli, to'g'rimi? Bitta ko'rsatib turing hozir. Hozir fruits lens degani 0 dan boshlanadi. Yo, 0 dan boshlanmaydi. Bu nima qiladi mana? I 0 5 ga. Sekunda 5 ga tengmi? To'g'rimi? Siklni o'zi tushunarlimi? Ya, u tushunarli. Fruits lens degani 5 ga tengmi hozir bizda? Ha, 5 ga teng, to'g'ri. Ha, bo'ldi. Shundan chiqib ketmagan holatda aylanib chiqadi. Oldin 0, keyin 1, keyin 2, keyin 3, keyin 4. U 4 ga teng emas, fruits lens. Yo yo, fruits length o'zi 5. Bu 5 dan kichik bo'lgani uchun, demak 4 dan u yoqqa o'tmaydi.
Prosta ben bu massif nulldan başlanadı mı? Bu indeksi. Nulldan başlanadı. Şu an için 0, 1, 2, 3, 4 bu tükep komedi mi demokçı mı? Fruits lens. Yok, şu için şu. Ben hazır, ben bu yerge birinci bu Fruits lens dedim. Ben bu joyda kuduki 5 turgen de gel. Bu degen ne degen? Bana aldın 0, kim 1, kim 2, kim 3, kim 4. Bana 0, 1, 2, 3, 4. 5 ne olsa 5'incisi yok bunda. Şu için Fruits lens diyemiz. Fruits dot lens. Bu massivlarni aylanib chiqish uchun for sikldan foydalanish, ya'ni iteratsiya deydi. Aylanib chiqishni iteratsiya deydi. Massivni aylanib chiqish. Browserni ham ko'rsatib berasizmi? Hozir. Mana browser. Bo'ldi. Bo'ldi tushundim. Xo'sh. Fruitsni hozir sort qiladigan bo'lsam sort qilinganini hozir mana bu joyda sort qilingan variantini bu chiqaradi mana. Sortni ham qo'shib ketishimiz mumkin xohlasak. Endi bu tez ishlaydigan degan varianti deydi ko'pchilik aytadi, ya'ni iteratsiya massivni aylanib chiqishda eng tez ishlaydigan variant bu for sikl yordamida aylanib chiqish. Lekin for siklni noqulay taraflari bor. Buni hozir iteratsiyani ko'rib chiqamiz. Ya'ni birinchi ko'radigan iteratsiya usuli bu for each. Ya'ni bitta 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 har bir uchun aylanib chiqadi. Mana hozir fruits deyman, mana. Fruits nuqta for each deb yozaman mana. Bu for each JavaScript'ni o'zida yozib qo'yilgan narsa. Fruits nuqta for each va ichida endi biz nima qilamiz? Ichiga funksiya berib yuboramiz. Ichiga yozamiz function. Endi funksiya bu anonim funksiya, ya'ni funksiyani o'zining nomi yo'q. Faqat bu ish bajaradi. Hech kim emas, faqat ish bajaradigan oddiy funksiya. Item deyman. Ya'ni bu endi nima qiladi? Fruitsni aylanib chiqadi. For each, ya'ni har biri uchun aylanib chiqadi. Keyin birinchi apple itemga kelib tushadi. Keyin banana itemga kelib tushadi. Keyin cherry itemga kelib tushadi. Keyin apricot itemga kelib tushadi. Keyin grape itemga kelib tushadi va bu konsolga biza chiqaramiz. Console log item. Mana. Xohlasak hozir men buni ishlatib ko'ray. Mana apple, banana, cherry, apricot, grape. Xuddi shu narsani chiqardi. Biza forda qanaqa qilingan bo'lsa. Ha, ishdam. Alo. Ha, ishdamman, nois. Davom etaveringmi? Uydagilarga aytdim. Ha. Item dedim. Bu lokas tushunarli bo'ldimi hozir? Mana men print screen qilib ko'rsataman. Xo'sh, bu narsa mana apple birinchi bo'lib itemga mana itemga kelib tushadi. Birinchi bo'lib apple kelib tushadi. Keyin item mana bu joyga kelib tushadi. Keyin banana, keyin cherry kelib tushadi mana shu itemga. Bu item nomi ixtiyoriy. Men misol uchun element, narsa yoki boshqa nom qo'yish mumkin. Keyin apricot, keyin grape kelib tushadi. Va itemga funksiyadan for yasashganda, to'g'rimi? Ha, forni o'zi avtomatik yasab qo'ying ichida. Ha. Endi misol uchun men item dedim, buni elementga o'zlashtirish mumkin yoki boshqa narsaga. Bu ixtiyoriy nom. Item. Ko'pincha item ishlatiladi, shuning uchun men item deb ketdim. Va endi men virguldan keyin berib yuborishim mumkin indeks. Birinchi bu qoida, birinchi keladigan narsa o'sha qiymatni o'zi kelib tushadi. Keyin uni massivdagi nechinchi indeksda turgani kelib tushadi. Fruits lens qo'yamiz-da.
Yo, fruit length koymuyoruz. Index dediğinde neçinci orunda durup da ben bir tane probel taşıyım ha. Ve bana bu joyga ben index deyip o zaman. Bu joyga elementin kıymatı, bu joyga onun rakamı kep düşer. Bana apple 0. orunda, banana 1, cherry 2, apricot 3, grape 4. Hazır for each şu anda tayyor bo'lgan uchun kelib chiqyapti. Tayyor. Item bilan index şu for each ichida bo'lgan uchun kelib chiqyapti. Lekin bular ixtiyoriy nom. Masalan men buni hozir raqam deb qo'yishim ham mumkin. Pastga raqam yozishimiz kerak uning uchun. Kim pastga raqam yozadi? Xuddi mana bu boyaga funksiyani ichiga parametr yozib turib, keyin argument yozgandi. O'sha narsa, ya'ni parametr va argumentlarni o'zish. Lekin nimaga pastga console logga funksiyani nomi yozilmayapti? Yo'q, chunki funksiyani ichida turibdi u narsa. Console'ni o'zi. Bo'ldi. Qo'shtir anaqa, figuralik qavs ichida bo'lgan uchun. Mana esda turish kerak. Birinchi itemni o'zi, elementni o'zi yoziladi. Endi lozim bo'lsa, shart bo'lsa, keyin indeks yoziladi. Ishlatib ketmoqchi bo'linsa, u indeks keyin yoziladi. JavaScript o'zi tushunib oladi. Masalan, men buni item deganim uchun itemligini JavaScript tushunmaydi. Bu tartibini biladi. Demak, dasturchi hamisha birinchi item yozadi, ya'ni mana shu elementni o'zi keyin uni tartib raqami keladi. Bu qat'iy qonun. Undan keyin massivni o'zi keladi mana. Array. Array. Va mana bu joyga men endi arrayni ham yozishim mumkin. Pustoy bitta probel tashlab array. Mana apple 0 va bu joyga arrayni o'zini yozadi. Banana 1 arrayni o'zini yozadi. Hop, array nima dediz? Array. Array bu massivni o'zi. Birinchi element, ikkinchi keladi uni indeksi, uchinchi massivni o'zini yozib yuborishimiz mumkin. Misol uchun item mana shu narsa, mana shu indeksda turibdi, mana shu massivdan olingan deb. Massivni o'zini to'liq chiqarib qo'yishimiz mumkin. Yoki arrayni men 0-sini chiqarsam mana masalan har safar apple ni yozib qo'yadi. Chunki arrayning 0-si apple. Shu men bir 0 ning o'rniga indeks qo'ysak bo'ladimi? 0 0 ga indeks qo'ysa itemni o'zi takrorlanadi. Mana apple banana cherry apricot grape. Lekin bu narsa qat'iy tartibda bo'lishi shart. Ya'ni birinchi esda qolish kerak itemni o'zi, keyin uni indeksi, keyin massiv. Bu tartib buzilib ketishi mumkin emas. Massiv nimaga kerak bo'ladi bizga oxirida yozganimiz? Endi shunaqa holatlar bo'lib qolishi mumkin. Xo'sh. For each. Demak, har birisi uchun funksiya chaqirib konsolga chaqirishimiz yoki boshqa amallar bajarishimiz mumkin ekan for each yordamida. Endi biz funksiyani ko'rdik, bu oddiy funksiya edi. Ko'pincha arrow function ishlatiladi bunaqa holatlar uchun, ya'ni for each uchun arrow function ishlatiladi. Men item deb murojaat qilaman. Mana. Bu narsa yanada tushunarliroq bo'lishi uchun men alohida yozishga harakat qilaman. Fruit for each mana bu joydan men arrow function chaqiraman mana, lekin nomi yo'q. Mana.
For each her bir kelib tushadiganini biz aytdik. Item. Keyingisini index. Keyingisini array. Deb konsolga biz itemni chiqaramiz. Mana item chiqdi. Endi biz boya aytib ketdik. Arrow funksiya ishlatyapmizmi? Ya'ni string funksiya ishlatyapmizmi? Agar bizda faqat bitta parametr ishlatiladigan bo'lsa, qavs shart emas. Shu uchun men mana bu qavslarni olib tashlay olaman. Mana. Buni olib tashlasam bo'ladi, bemalol ishlaydi. Ishlashidan farq bo'lmaydi, mana. Xo'sh, bu narsamiz demak for each buni vazifasini ko'rdik. Keyingi ko'radigan narsamiz bu map. Map bu ingliz tilidan tarjima qilinadigan bo'lsa, bu xarita. Fruitsni map qilib, ya'ni xarita bo'yicha aylanib chiqadi va yangi massiv tuzishi mumkin. Demak, men yozaman mana new array degan massiv yarataman, new array teng deyman fruits deyman nuqta map keyin boyagi arrow funksiyasini chaqiramiz item deb murojaat qilaman har biriga ya'ni shuni narsasi elementi va arrow funksiya mana arrow funksiyasi chaqirildi men map qildim endi ichkarida return deyman Return item. Bu nima qiladi? Apple. Mana bu joyga kelib tushadi. Kim bu yerga kelib tushib, mana bunga o'zlashtiriladi. Va endi men konsolga new array ni chaqiradigan bo'lsam, new array ni men ko'raman mana. Uni kopiyasi bo'lib qoldi. Endi bitta narsani tekshirib ko'raman. Hozir men o'zim uchun new arrayni 0-sini olma deb turib. New array chiqsin va console.log fruits chiqsin. Hozir demak o'zgarmaydi ekan, to'g'ri. Demak, map degan narsamiz bitta massivdan boshqa massiv yasab olish uchun ishlatiladigan narsa. Endi faqat return itemni o'zi emas. Misol uchun, item plus qanaqadir index deb turib, mana bu joyga men index ham berib yuborsam, agar demak, keyingisi index bo'ladi. Item. Hozir console.log'ni tashlabman. Console.log new array. Mana apple 0, banana 1, cherry 2, apricot 3, grape 4 degan massiv hosil bo'ladi. Map ni vazifasi demak, bitta massivdan boshqa massiv hosil qilish. Xo'sh, endi filter deydigan narsamiz bor, ya'ni ma'lum bir shartga tushadigan elementlarni boshqa massivga ko'chiradi. U tepadagi massiv turadi, unga hech narsa bo'lmaydi. Faqat undagi elementlarni bironta bitta shartga tekshirib, keyingi massivga o'zlashtirib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Men masalan numbers deydigan massiv yarataman. Let number qavsida 1 34 xo'sh, qarab yozilsin. 23 minus 90 21 5 minus 4 ana shunaqa. Endi shu numbers ni ichidagi
numbers'ın içindeki juftlarını ben filtre kılıp alamam. Juft rakamlarını yenge masivge yazıp alamam. Event, event boladığında event numbers, yani juft rakamlar. Thing, numbers ve ben bunu filtre kılamam. Filtre degen o çünerli, saralar. Filtre kılıp her birine ben item de müracaat kılamam. Kip çöğe degen sana. Ve arrow function çakıramam. Arrow function çakırıp ben return de bir o zaman. Return deyim ben ve return'dan keyin kanaka şart buluşunu ben o zaman. Juft degeni bu ikiye bölünedim. Yani item'ni ikkiga bo'lgandagi qoldi 0 ga teng bo'lsin. Va endi men konsolga even numbers ni chiqaraman. Mana demak 34, -90 va -4 degan 3 ta juft raqam bor ekan. Eğer koşunca yana şart vermekçi olsam, 2'ye bölünedi ve 0'dan katta diyen şartını bir koymakçı olsam, end diyemem ve item demek katta 0'dan. Onda fakat 34 0 çıkardı. Hazır, misal için filter bu tayyar bugün için şuna çıkardı. Ha, ha. Bize for kılıp aylanıp çıkmayımız, filtre de tayyar. Ha, filtreden başka neresi yazsa işlemiydi. Sus. Şimdi başka variantlar var. Map'ını gördük, map'ta şart getekşirmeydi. Hammasını uzun ikip taşıydı. Filtre'de şart getekşirip özleştiriş mümkün. Filtre'den kegin reduce dediği neresi var. Reduce. Ben reduce'dan aldım, reduce'ni yazıştan aldım. Sonlarına küçükroq son koyamam. 1, demek 2 ve 3 beraman. Endi pastdan sum. Yani yığındı. Bana şu numbers'ın içindeki sonlarını yığındısını oxşab bir. Teng, teng deyim ben. Numbers dot reduce reduce dedim ve içkerige ben iki de parametre verip yubarama birincisi bu total total ikincisi item ve benim nakı görünüşte return deyim ben return total plus item. Şimdi konsolga ben sumla çıkaramam. Sum 6'ya teng bo'ladi mana. Hazır bu qanday holat bo'lyapti degan bo'lsam reduce total degan parametr berildi ve item degan parametrimiz berildi. Totalni tabiiy qiymati bu 0. Uni ustiga itemni qo'shar. 1 ni qo'shar. Keyin chiqqan natijaga 2 ni qo'shar. Chiqqan natijaga 3 ni qo'shar. Natijada 6 hosil bo'ladi. Endi totalga biz tabiiy default qiymat berib ketishimiz uchun mana bu joyda jingalak kavusdan keyin default qiymat beraman. Mana masalan 100. Default qiymatini bersam 106 degan natijani qabul qilaman. Demak reduce sonli elementlardan tashkil topgan massivning raqamlari yig'indisini hisoblash uchun xizmat qiladi. Biz o ana unaqa qilib s teng 0 qilib, keyin for qilib aylanib chiqib, uni qo'shishni hojati yo'q, tayyor qilib qo'yilgan ekan. Bu reduce'da tayyor qilingan ekan shu narsa.
Hoş. Hoş, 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 hoş. Endigi ko'radigan narsamiz bu every. Biz filtrni ko'rdik. Har bittasini shartga tekshiradi, shartdan o'tgani keyingi massivga o'zlashtiriladi. Keyingi massivga return qilib qaytarib, element sifatida berib yuboriladi. Every deydigani bor. Mana hozir 34 23 45. Endi men new array deyman. New yok. Is true. Rostmi? Rostmi deydigan bitta o'zgaruvchi yarataman. Teng deyman. Numbers. Buni every bittama bitta tekshiradi. Va ichkaridagi narsaga item deb murojaat qilgan holatda return deyman. Return. Demak, item 18 desam, mana masalan. Buni nima qiladi? Bittama bitta 18 dan kattami yo'qmi tekshirib chiqadi. Hozir bu 18 dan kichik, bu kichik, bu kichik, bu kichik. Bu katta, bu katta, bu katta. Hammasi 18 dan katta emas. Every deganimiz bu hammasi degani. Ya'ni massiv ichidagi hamma elementimiz 18 dan katta bo'ladigan bo'lsa, bu true qiymat qaytaradi. Bittasi kichik bo'lib qoldimi, mana shu shartga to'g'ri kelmadimi, u false qaytaradi. Endi men buni konsolga chiqarib ko'raman. Is true. Bu hozir false qaytaradi. Sababiki hammasi every bo'lgani uchun, every bo'lgani uchun hammasi 18 dan katta bo'lishi kerak edi. Bitta each bo'lganda true bo'lardi. Yo, each emas, sum deydigani bor. Sum bo'ladigan bo'lsa, u true bo'ladi. Har biri bo'ladimi? Sum deydigani ba'zi biri, ba'zilari. Demak, bizga masalan if deb turib, bir dunyo shart yozib yotishimiz shart emasdi? Yo'q, yo'q, shart emas. Bittada qilsak bo'ladi. Mana true qaytardi, chunki sum ichida bor 18 dan katta bo'ldi, true qaytaradi. Hamma bo'lishi shart emas bu uchun. Bu oson ekan. Keyin bu nimada ko'rganmiz? Satrlarda, stringlarda ko'rdik, index of deydigan narsa bor edi, last index of deydigan narsa bor edi. Bu narsalar ham massivda bor. Massivga ishlatsa bo'ladi. Masalan, men index of 3 deydigan bo'lsam, 2 qaytaradi. 3 tushunarli, to'g'rimi? Last index of, index of. Keyin find. Find deydigan narsa bu every bilan sumga o'xshaydi. Lekin shartga tushgan birinchisini oladi faqat. Misol uchun mana men bu yerga sum deyman, sum deyman, find deyman, ya'ni top. Top deydigan narsa mana 18 dan qaysi katta? Qaraydi, katta emas, katta emas, katta emas. Mana bo'ldi, 34 ni oladi, bo'ldi. Is true ga 34 qaytariladi. Mana. Yo'lda uchragan birinchisini oladi. Endi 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 xo'sh fine ko'rdik. Fine ichida every bersa bo'lmaydi? Yo'q, yo'q, yo'q. Bunaqa. Misol uchun har bitta kattasini topish uchun. Har bitta kattasini topish uchun 18 dan katta har bir sonni topish uchun. Ha, 18 dan katta har bir sonni topish uchun filtr bor-ku. Filtrdan o'tkazib olsa bo'ladi. Bo'ldi, tushunarli. Xo'sh, endi find index degani bor. Find indexda xuddi findda hozir nima qildi? Findda bo'ldi 34. Shunda hozir 34 indeksimiz chiqadi. Ha, index 3 chiqaradi hozir. Qarash kerak. Demak, shunaqa qilib biz ham massivlarni iteratsiya orqali aylanib chiqishimiz mumkin. Fordan foydalanmagan holatda. Endi bitta amaliy ish qilamiz. Daryo us
Hazır. Dot api slash news. Bana şunaka xolat oyna açılış gerek o zaman linkin taşlayman. Kırdım. Şuna kadar görünüşte açıldım. Yok, bende... Zıç mı? Başkaça. Bu mesela... Ben bakayım, kod mu? Ctrl A'na basarsız. Bas, Ctrl A. Copy kılama. Ha, copy kılasız. Hoş. Web Store'um götür. Bana bu joydan taşlayayım bana. Paste. Hazır. Web Store'um götürdüm. Use trick'ni tagidan tashlaysiz mana. Use trick'ni tagidan mana tashladim mana. Ha. Az bir minut. Use strict. Taşadım. Şimdi bu obyekt onun altından let ya ki const kılamız. Const kısayken bular. Const news deyip durup teni deyip koyamam bana. Hazır. Taşagandan keyin nima qilamiz dedingiz? Ha. Taşagandan keyin news ga teng deymiz mana unaqa. Mana. Bu bizga tasdiqlangan kod. Buni news ga tengladi. Hozir. Const news. Tengladim. Nuqta vergil qo'yish kerak emas-a? Oxiridanmi? Ha. Yo'q, shart emas. Endi agar sizda zich ko'rinib turgan bo'lsa, Ctrl Alt L ni bosasiz, to'g'riladi o'zi. Bo'l. Xo'sh. Endi biz nima qilamiz? Biz news ni filter for each yordamida hozir titlini chiqaramiz konsolga. Har bitta nimasini aylanib chiqib titlini chiqaramiz. Hozir news bu hozir qanday formatda bu? Ha, bu hozir bir daqiqa. 1 minute. Hozir men buni qop tashlaydigan bo'lsam. Posts. Hazır. Bu hızı kanaka edi. İ. Posts. Aa, bize ge posts gerek idi hızı. Böyle, buna kakalamız. Hoş. Bu posts'tan tepeni uçuramız. Massiv kerak edi bizlarga. Demak, const deyman posts. Mana massivga tenglab qo'ydim. Buni agar yopib chiqadigan bo'lsak, hozir
One minute. Başana. Kontrol alt el. Başmış kanalım. Tamam bitti. Taşla var mı kodunu? Ha taşı var. Köpeyip gitti. Vay wow. Tekstü bir formatta taşısam mı ki? Hazır. Blok notke taşıyın. Birinci. Ha, şunu da yıkılamız lazım. Devam kılamız mı? Ha hazır. Hop. Ha devam kılamız. Şimdi bize diyen ki massif kılamız. Bu massifimizde fakat titilleri bulalım. Demek pastan ben const diyemem. Const post titles yani postlarını salakaları post title ting ben postını o tepede belgen bana postımız ana bumuz şunu for each kılıp aylanamız for each her birini aylanıp çıkardı her biri degende birinci bana bu obyekte keladı bana bu obyekte keladı keyin o obyektten title dediğin kalit sözünün kıymetini alış gerek bulan. Her sefer şuna kakıladı. Demek ben bunu yıkılamam. For each, her birge item deyip müracaat kılaman. Ve indeksinden beri varamız. Yakışsı. Item, bana bu cöyden index. İndex. Kegen bana strelishni funksiye yazamız. Ana. Item'ga nima yozdingiz? Item'ga mi? Ha, o'zi shunaqa bo'lib qoldimi? Ha, o'zi shunaqa bo'lib qoldi. Hozir men sal xatoroq narsa yozib qo'ydimmi, deyman. Mana bu joydan map qilishimiz kerak edi. Ya'ni ha, to'g'ri, map qilishimiz kerak edi. Hozir men buni xo'sh o'chiraman, men buni map qilaman. Chunki map orqali yangi nima yaratishimiz mumkin? Massiv. Postsni map qilib aylanib chiqadi. Har biriga item deb murojaat qiladi. Va return itemni title. Mana bu nima qildi? Postsni aylanib chiqdi. Har biriga item deb murojaat qildi va undan titlni oldi. Endi konsolga men post titles deydigan massivni chiqarib ko'raman.
Mana post titles mana bunaqa ko'rinishdagi massiv bo'ldi. Lionel Messi bir nima bo'libdi. Men kichraytiraman. Mana. Bu bitta xabar, mana virgulgacha. Keyingisi yana bitta xabar. Ha, mana bunaqa holatda yaxshiroq ko'rinadi mana. 13 ta xabar ekan demak, umumiy. Yo, 14 ta. To'g'riroq, chunki 0 dan boshlangan. O'xshadim sizda? Hozir. Ha, o'xshadi. Xo'sh. Endi proto degani ham chiqdimi yo chiqmadimi? Proto? Ha, proto chiqadi bu, to'g'ri. Bu narsa prototip. Arraydan prototip oladi. Bunda concept, keyin bu joyda demak metodlarni ham ko'rsatadi. Interest, find index, flat map for each include index of join keys. Mana sizga objektdan prototip olish. Xo'sh, hozir mapni ko'rdik. Map. Endi filtrni ko'ramiz. Bu filtrimiz qanaqa bo'ladi? Ya'ni kategoriyasi qo'zi qorin debdi. Kategoriyasi dunyo bo'lganlari chiqsin deb ko'ramiz. Demak, filtered posts deyman. Ya'ni filtrdan o'tgan postlar va mana bu joyga men filter deb yozaman. Filter. Returnga men shart yozaman endi. Itemdan nuqta kategoriyasi teng bo'lsin dunyoga va mana bu joyga filtered posts, ya'ni filtrdan o'tgan post endi faqat dunyo xabarlari chiqadigan bo'ladi. Men F5 ni bosadigan bo'lsam faqat 3 ta dunyo xabari bor ekan. Demak, mana Hindistonning sobiq prezidenti koronavirus oqibatida vafot etdi deb mana bunaqa ko'rinishda. Bu demak kategoriyasi uchalovnikini ham dunyo. Google va Facebook AQShdan Gonkonggacha bo'lgan dengiz osti kabellarini yotqizish rejasidan voz kechdi. Bu filtr. Buni ko'rdik. Yana hozir dunyo so'ziga tengmi yoki kategoriya qaysini olyapti dunyo kategoriya? Mana bu kategoriya, mana kategoriyasi dunyo, mana bu yerda yozilgan, mana kategoriyasi dunyo. Shu
elementni, ya'ni o'shani kategoriyasi dunyo bo'lganini tekshiradi, keyin qaytarib yuboradi. Return qiladi. Ha, bo'ldi. Bo'ldi, tushundim. Bu filtr. Yana qanaqa misollar bilan ko'rishimiz mumkin. Xo'sh. Title ko'rdik. Endi for each ni ko'ramiz. Demak, men buni bunaqa qilaman. Postsni for each qilib aylanib chiqamiz. Har biriga item deb murojaat qilaman. Va konsolga itemdan bularni kategoriyasini chiqaraman. Kategoriya. For each hammasini bir marta aylanib chiqadi. Bu mana kategoriyalar mana bunaqa ko'rinishda. Sport, dunyo, avto, dunyo, qo'ziqorin, show biznes, dunyo pinnat, mahalliy, asosiy yangiliklar, mahalliy, sport, dunyo qo'ziqorinlar. Endi bo'lmasam bitta ish qilishga harakat qilib ko'ramiz. Hozir logikasi sal qiyinroq bo'lishi mumkin, chiqmay qolishi ham mumkin. Harakat qilib ko'ramiz. Ya'ni kategoriyalarni bitta massivga jamlaymiz. Misol uchun sport degan kategoriyadan ikkita qatnashgan bo'lsa, u bir marta qatnashadigan qilamiz. Nechta kategoriya qatnashganini keyin chiqaradigan qilamiz. Buning uchun men const kategoriyasi deydigan yangi bitta div ochaman va buni pustoy massivga tenglashtirib qo'yaman. Pustoy massivga tenglashtirib qo'yaman. Va buni yaxshisi, mayli. Endi bunaqa qilamiz. Categories teng postsni filtr qilib aylanib chiqadi. Filtr qilib aylanib chiqadi va har biriga item deb murojaat qiladi. Keyin arrow function categories, to'g'rimi? Buni let bilan bersak, shunda menimcha xatolik yo'qoladi. Let. Xo'p. Endi bu nima qiladi? Return if deymiz categories ichiga oladimi includes itemni ichiga olishi agar yolg'on bo'ladigan bo'lsa deyman. Yolg'on bo'ladigan bo'lsa return qilib qaytarsin itemni. Endi kategoriyasini konsolga chiqarib ko'ramiz. Console log kategoriyasi xatolik bermasligi kerak. Nechta kategoriya chiqdi? Categories. Wow. Ha, mana bu joyda demak return deyman. Return xato bo'lsa categories includes item. Itemni olishi yolg'on bo'lsa deyman. Nechta chiqdi bu joyda? Kategoriyasi yo'q, o'zi ma'lumotni o'zi bilan chiqarib qo'yibdi. Yoki for each qilib aylansakmikan?
postsini for each qilib aylanamiz. Har biriga item deb murojaat qilaman. If push qilishni aytmadik. Mayli. If categories includes ichiga oladimi? Ichiga olmasligi agar rost bo'ladigan bo'lsa, itemni ichiga olmasligi rost bo'ladigan bo'lsa, biz categories ga push qilib itemni qo'shib qo'yamiz. Demak, davom qilib men tekshirib ko'raman. Undefined chiqardi. Post snafo each qilib mana bunaqa qilaman. Hozir nimagadir itemni to'g'ri. Itemni kategoriyasi deb yozaman. Mana endi to'g'ri bo'ladi. Mana Sport dunyo avto takrorlanmasligi kerak. Qo'zg'or. Bo'ldi, mana takrorlanmadi. Yoki takrorlandimi? Dunyo qo'zg'or. Yo, takrorlanmadi. Bo'ldi. 9 ta demak, anonsi bor. Biz nima qildik? Men categories deydigan bitta bo'sh massiv yaratdim. Bu massivni endi men mana postsni for each qilib aylanib chiqdim. Har bitta kelib tushgan narsaga item deb murojaat qildim. Agar dedim, categories, ya'ni mana bu bizani massivimiz itemni kelib tushadigan itemni kategoriyasini o'zini ichiga olsa, includes o'zini ichiga olsa va uni teskarisi bo'lsa, ichiga olmasa, biz kategoriyasiga push qilib itemni kategoriyasini hisob qo'ydik. Endi men shu narsani filter bilan qilaman. Boya xato qilib ketibman. Categories, demak men postsni nuqta filter deyman. Har biriga men item deb murojaat qilaman, qilgan bo'laman va return agar categories includes item categories va endi console log'ga men kategoriyasini chiqarib ko'raman. Plan bo'yicha 14 ta chiqib ketib qoldim yana. Hozir xo'sh, filter qilib yo, demak, bu variantda ishlatib bo'lmaydi ekan. For each bilan qilganimiz ma'qul ekan. Yaxshiroq. Xo'sh, shunda uyga vazifa ham shu bo'yicha bo'ladi. For each mana shu iteratsiyalar bo'yicha bo'ladi uyga vazifa. Ders bo'yicha savol bormi? Yo'q, savol yo'q. Bo'lmasam shu yerda darsni tugatamiz. Yaxshi, dam oling. Mayli, rahmat. Xo'p, yaxshi.